আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা কোরআন দায় থেকে আল্লাহু ইউহিব্বুল মুত্তাহিরিন, আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা পাকিজা কিমসালারনি ইয়াহশ করাদ, দেমেক আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা ইয়াহশ করগান বান্দালা কাতারদান বলুশলিগ উচুন হাম কিশে তাহারাত আহকামলান উরগানশ কেরি বলাদি। بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا وحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، طهارة فرز لارن بيان قلش تدومي تامس وقم درس مزنين موزوس طهارة ني وچنج فرز بوغان باشك ما استارتش كتعلق لي مسألة لار خب باشك ما استارتش فرز إكان ليغا علماء لار اتفاق قلش كان Maida surasidagi oyatda ham zikr qilingan ya ayyuhallazina amanu idza kuntum ila solati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wa masahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ey iman keltirganlar, agar namozga turmoqchi bo'lsanglar, faghsilu wujuhakum, yuzinglarni yuvinglar va qo'llaringizni tirsaklargacha yuvinglar, boshingizga mos tortinglar va oyoqlaringizni to'piqlargacha yuvinglar deyilgan. Xo'p, mos tortish farzga taalluqli 10 ta masala zikr qilamiz. Birinchi masala, boshning mas tortish vojib bo'lgan miqdori. Boshga mas tortish vojib deyapmiz. Hammasiga tortish vojibmi yoki ba'zi qismiga tortsa ham bo'ladimi? Ulamolar bu masalada ixtilof qilishgan. Avvalambor, boshni hammasiga mas tortish sunnat ekanligida ulamolar xilof qilmagan. Ya'ni boshni hammasiga to'liq mas tortish sunnat, lekin farz bo'lgan miqdori ham shu to'liq mas tortish farzmi yoki bir qismiga mas tortsa farzni ado qilgan bo'ladimi? Mana shu masalada ixtilof qilishgan ulamolar. Maliki mazhab ulamolari, Hanbali mazhab ulamolari boshga to'liq mas tortish farz deyishadi. To'liq mas tortilish kerak. Bir qismini o'ziga kifoyalansa tahorati toratga o'tmaydi deyishgan. Ikkinchi toifa ulamolar, Hanafiy mazhab ulamolari boshning 4dan 1 qismiga mas tortish farz, qolgani sunnat deyishadi. Chunki mabodo, masalan, boshni 6 qismiga mas tortiladigan bo'lsa, bo'ldi, farzni ado qilgan bo'ladi. To'liq mas tortish esa sunnat deyishgan. Imom Shofiy rahimahulloh mazhablarida esa bu 3-chi so'z mas tortdi degan nom topilsa bo'ldi dedi. Ya'ni 3ta tola sochingizga qo'lingizni ho'llab turib, nima, mas tortib qo'ysangiz bo'ldi, vojibni ado qilgan bo'lasiz, farzni ado qilgan bo'lasiz deyishadi. Qolgani nima? Sunnat deyishgan. Xo'p, bu masalada shu birinchi, ikkinchi toifa ulamolarining so'zi kuchli. Boshni hammasiga mas tortish kerak yoki to'rdan kamida to'rdan biriga tortish kerak degan ulamolarning so'zi kuchli. Har birining o'ziga yarasha dalillari bor. Lekin ehtiyotlirog'i to'liq mas tortish. To'liq tortsangiz, hammaning nazarida sunnat bilan ado qilgan bo'lasiz. Lekin farzi 4dan 1 ekan deb turib, 4dan 1iga mas tortadigan bo'lsangiz, Hanbali Maliki mazhab ulamolarining nazarida tahorat istoratga o'tmabdi deyiladi. Shuning uchun diningizga xatar qo'ymasdan, agar kim mabodo dalil jihatdan boshni 4dan 1 qismiga mas tortish farz, qolgani sunnat degan dalillar sizning nazarda kuchliroq bo'lsa ham, iloji boricha ixtilofdan chiqib to'liq tortgan afzal deymiz. To'liq tortgan afzal. Hanafiy mazhab ulamolari 4dan 1iga tortish farz, qolgani sunnat ekanligiga nimani dalil qilishgan? Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisni dalil qilishgan. مغيرة بن شعبة رضي الله عنه رواية قلادة أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ فمسح بناصيته ومسح على الخفين والعمامة. نبي صلى الله عليه وسلم طهارت ألدلر فمسح بناصيته بيشان صحيح محسطرت حمد محسجة وسلسجة محسطرت دب كلادة من أبو حديثنا سند صحيح. يعني نبي صلى الله عليه وسلم بيشان صحيح محسطرت كندنكين shuni o'zi bilan farzini ado qildi, sallasiga endi mas tortishi bu shunchaki sunnat bobidan deyishgan. Hamda Ibn Umar radhiyallohu anhumodan keladi, gohida mas tortganlarida boshlarini 6 qismini o'ziga mas tortib qo'yganliklari kelgan. Abdurrozzaq o'zining musannaf kitobida rivoyat qiladi, Ibn Umar kana yudkhilu yadayhi fil wudu fa yamsah biha mashatan wahida al-yafuha faqat. Ibn Umar radhiyallohu anhuma tahorat olsalar boshlarini faqat tepa qismini bir marta mas tortib qo'ya qolardilar. Demak, hadis ham bor, sahobiyni fe'li ham boshni faqat oldi qismiga 4dan 1ga mas tortsa kifoya ekanligi mana shu dalil bo'ladi dedi.
لكن ابن القيم رحمه الله زاد المواد كتابه يتذكي لم يصح عنه في حديث واحد أنه اقتصر على مسح بعض رأسه البتة. برغم برسالة حديث كما كان النبي صلى الله عليه وسلم فقط باشنا بعض قسمه ما صارت شملان تيكلان جانلقي برغم برسالة حديث كما كان ديبت. ولكن كان إذا مسح بناصيته كمل على العمامة، لكن باشنا فقط أول طرفه ما صارت لار دوامنا سلقه ما صارت أردلار النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال وأما اقتصاره على الناصية مجردة لم يحفظ عنه، أما فقط كنا بيشانا صوتنا أزجة ما استرتب قاعدنا جسلا جبوا سيا ما استرت مستن قوي جان لكلاري برام بالحديث تكيم جان دي أبت دمك تغرى مغيرة ابن شعيب رضي الله عنه حديث لاردة بيشانا صوت لارجة ما استرتب قاعدنا سلا سد دوام يترجان لار. خلاص احتياط لراغة شوف تولخ ما استرتش. إكينش مسألة باشكا ما استرتش صفاته qanday mas tortiladi? Avvalambor qo'llarni suvlab turib, suvni ichiga kirgizib turib yoki bo'lmasa oqib turgan suvga qo'llarni tutib turib nima qilinadi? Shu qo'lga ilingan suv bilan mas tortiladi. Ammo qo'lga ilingan suvni siltab tashlash kelmagan, siltamaslik kerak. Shu qo'lga ilingan suvni o'zi bilan mas tortiladi. Kan ibn Umar la yanfuduhuma. Ibn Umar radhiyallohu anhu qo'llarini shu mas tortmoqchi bo'lsalar suvga kirgizib turib siltamasdan mas tortardilar deb keladi. Ato rahimahulloh ham tobiinlardan la anfuduhuma qo'llarimni mas tortish uchun suvga botirib olgandan keyin siltamasdan mas tortaman degan ekanlar. Buni imom Abdurrazzoq musannaf kitobida rivoyat qilgan. Endi ibn Abbos radhiyallohu anhumoning hadisida nabiy sollallohu alayhi vasallamning tahoratlarini sifatlab turib aytganlarki summa qabada qabdatan min al-ma summa nafada yadahu summa masaha biha ra'sahu. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir hovuch suv olib, qo'llarini siltab, keyin boshiga mas tortdilar degan hadis ham kelgan. Buni zohiri demak qo'lni siltash kerak degan narsa tushuniladi. Lekin ulamolar unga ikki xil javob berishgan. Biri hadis sanadi bil ittifoq sahih emas. Sanaddagi bor bo'lgan ba'zi kishilar hadisi qabul qilinish qilmasligida ixtilof bor. Ikkinchidan, mabodo sahih deb qabul qilingan taqdirda ham hadisda nima deyilyapti? Summa qabada qabdatan min al-ma. Suvdan bir hovuch oldi deyapti. Demak, shunchaki suvga botirib olinmagan, balki suv hovuch olingan. O'sha endi hovuch bo'lib olingan bo'lsa, uni nima qilinadi? O'sha hovuchiga ilingan suvni to'kib turib, keyin mas tortdi degani. Shunga ko'ra mas tortayotgan odam nima deymiz? Ikki xil ko'rinishi bor. Agar hovuchlab suv olmasdan shunchaki qo'lini botirib olsa, demak ilingan suvni siltamasdan mas tortaveradi deymiz. Ammo qo'li bilan suvni olsa hovuchlab endi shu bo'yicha mas tortaman desa bu mas tortish emas yuvish bo'lib qoladi. Shuning uchun agar hovuchiga suvni olgan bo'lsa to'kib yuborib turib keyin qolgan suv bilan nima qiladi boshqa mas tortadi deymiz. Xo'p, bu suvni olish nimasi mas tortish uchun suvni olish sifati. Endi boshni o'ziga qanday mas tortiladi? Abdulloh ibn Zayd radhiyallohu anhuning hadisida mas tortish sifati bayon qilingan. Abdulloh ibn Zayd radhiyallohu anhu hadislari Imom Buxoriy va Muslim sahihlarida rivoyat qilgan. Darslarimizning boshida ham bu hadisni to'liq zikr qildik. Biz endi hozir kerak joyini o'zini zikr qilamiz. Abdulloh ibn Zayd radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tahoratlarini sifatlab, summa masaha ra'sahu bi yadayhi, keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam ikki qo'llari bilan mas tortdilar deb ortidan sifatini bayon qiladi. Fa aqbala bihima va adbara bada bi muqaddami ra'sihi. Boshini avvalgi tarafidan boshladi. Hatta zahaba bihima ila qafah ta boshini oxirigacha olib bordi. Demak, boshini avvalgi tarafidan boshlab, boshlarini oxirigacha olib bordilar. Summa raddahuma ila al-makan alladhi bada minhu. Keyin qo'llarini yana mash boshlagan joylariga qaytardilar. Summa ghasala rijlayhi, keyin oyog'ini yuvdilar dedi. Demak, mas tortish sifati qanday bo'lar ekan? Boshni avvalgi qismidan boshlab turib, ortiga qarab bitta olib boriladi. Ikkita qo'lini qo'yib turib boshga, keyin qaytadan yana boshlagan joyga qaytariladi. Ikkita qo'l bilan mas tortish afzal deyishgan ulamolar, mabodo bitta qo'lni o'z bilan mas tortadigan bo'lsa, bitta qo'lni o'z bilan mas tortsa, u ham kifoya qilaveradi, modomiki boshni hammasiga mas tortadigan bo'lsa. Lekin qo'lini ho'llab turib, boshiga shunday tekkizsa, qo'lini yurgizmasa, nam qo'lini boshiga yurgizmasa, u mas tortdi deyilmaydi. Shunday ho'llab turib, bunday qo'yib qo'ysa, boshiga qo'yib turib olvarsa, yurgizmasa, bu mas tortdi deyilmaydi deyishgan ulamolar. Endi bunda xilof bor, lekin durustrog'i boshga mas tortgan hisoblanmaydi.
Buhuti rahmeullah Keşaful Kina kitabında aytadı ki, "Lev vada'a yadehu mablulatan ala ra'sihi ve lem yumirraha alayhi lem yujzihu." Agar qo'lini namlagan holda boshiga qo'ysa, yurgizmasa qo'lini boshini ustida yurgizmaydigan bo'lsa, lam yujzihu bu hisobga o'tmaydi, deyapti. Uchinchi masala, mas tortishda na erkak na ayol suvni boshini ostiga yetkazishi shart emas. Balki sochini ustki tarafiga, tashqi tarafiga mas tortsa kifoya. O'zi mas tortiladigan joy ham shu sochning ustki qismi. Ammo boshni ostiga soch chiqqan joyga suv yetkazaman deb harakat qilish u yo'q narsa. U dinda kelmagan. Buhuti rahimahulloh Kashaful Kina kitobida aytadi: "Al-wajibu mashu zohiri sha'ri ar-ra's." Farz bo'lgan amal sochning ustki qismiga mas tortish. "Falaw adkhala yadahu tahta ash-sha'ri famasaha al-basharata faqat ay dun zohiri ash-sha'ri lam yujzihu." Ammo qo'lini ho'llab sochini ostiga mas tortsa-yu, sochini ustki qismiga mas tortmaydigan bo'lsa, tahorat-tahoratga o'tmaydi. Mabodo bir kishi qo'llarini ho'llab turib, sochini ostiga suv yetkizib, ust qismiga mas tortmaydigan bo'lsa, hatto mas tortgan bo'lmaydi, tahorat-tahorat bo'lmaydi. 4-chi masala, boshga mas tortish adadi. Boshga nechchi marta mas tortiladi? Bir marta mas tortiladi. Albatta bunda xilof bor bu masalada. Jumhur ulamolar boshga bir marta mas tortiladi dedi. Shofiy mazhab ulamolari boshga 3 marta mas tortish sunnat deyishgan. Chunki ba'zi rivoyatlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har bir a'zoni 3 martadan yuvib tahorat oldi degan hadislar bor. Har bir a'zoni 3 martadan yuvgan bo'lsa, demak masni ham 3 marta tortgan ekan deb tushunishgan. Lekin durustrog'i bu hadislar mujmal suratda keldi. Bu hadislarda mufassal tahoratni bayoni kelmadi, lekin batafsil bayon qilingan hadislarda har bitta a'zo yuviladigan a'zolar 3 martadan yuvilib, lekin boshqa mas tortishi 1 marta bo'lganligi ko'p hadislarda kelgan. Shuning uchun faqat 1 marta mas tortiladi. Ba'zi hadislarda ochiq 3 marta mas tortganlik haqida ba'zi hadislar kelgan, lekin bu hadislar zaif hadislar. Xo'p, ulamolar tahorat bobida bir qoida aytishadi. U qoida nima? Har qanday mas tortiladigan narsaga bir marta mas tortiladi. Hech qachon mas tortiladigan narsa takrorlanmaydi deyishadi. Masalan, mahsga mas tortiladi, bir marta mas tortasiz. Tahorat a'zolaridan biron bir a'zoda jarohat bo'ladigan bo'lsa va bog'langan bo'lsa, shunga mas tortishga to'g'ri kelsa bir marta mas tortiladi. Boshqa ham bir marta mas tortiladi va hokazo. Xullas, mas tortiladigan narsa takrorlanmaydi, bir marta mas tortiladi deyishgan. Xo'p, bu qoida. Endi savol tug'iladi. Boshqa mas tortilgan paytda biz mas tortish sifatini bayon qilib nima dedik? Qo'llarini boshini avvaliga qo'yib, oxiriga olib boradi, keyin oxiridan yana qaytib oldinga olib keladi deyildi. Bu ikki marta mas tortgan bo'lib qolmaydimi? Mas tortiladigan narsaga faqat bir marta mas tortiladi deyapmiz. Bunga javob shuki, yo'q deyishadi. Bir marta mas tortgan hisoblanaveradi. Nimaga deyilsa? Chunki qo'lingizni namlab turib, boshingizni soch chiqqan joydan avvalidan boshlab oxirigacha olib borsangiz, sochingizni oldi qismini ostiga mas tortgan bo'lasiz. Orqa tarafdagi boshingizni sochiga esa ustki tarafiga mas tortgan bo'lasiz. Qaytarib olib kelayotganda orqa tomondagi sochingizni ostiga mas tortgan bo'lasiz, oldi tarafdagi sochingizni ustiga mas tortgan bo'lasiz. Shunda sochingizni ham osti ham ustiga bir marta mas tortgan bo'lasiz xolos. Bu ikki marta mas tortilayotgan yo'q deyishadi. Tushunarligan? 5-chi masala. Qo'ldan boshqa narsa bilan mas tortish joizmi yo'qmi? Aslida qo'l bilan mas tortiladi. Lekin bir kishi bir mato bilan matoni namlab turib, shu matoni yurgizsa yoki boshqa bir kishi qo'lini ho'llab turib, boshingizni mas tortib qo'ysa, o'tadimi, o'tmaydimi? O'zingizni qo'lingiz bilan mas tortish shartmi? Bu masalada Ibn Qudama rahimahulloh Mughni kitobida aytadilarki, "Va in masaha ra'sahu bi khirqatin mablula." Agar boshiga namlatda bilan mas tortsa, aw khashaba yoki biron bir ho'l tayoq bilan bo'lsa ham mas tortsa, yog'och bilan bo'lsa ham, ajzahu fi ahad al-wajhayn, bunda xilof bor, lekin ulamolarning shu bir so'zida bu joiz deyishgan. Nimaga? Chunki Alloh subhanahu taolo li anna Alloh taolo amara bil mash, mas tortishga buyurdi, va qad fa'alahu fa ajzahu. Bo'ldi, o'sha masni amalga oshirdi. Qo'l bilanmi u yoki bir mato bilanmi, farqi yo'q deyapti. Kama law masaha bi yadihi aw bi yadi ghayrihi, xuddi o'zini qo'li bilan mas tortadimi, birovni qo'li bilan mas tortadimi, joiz bo'lgandek bu ham joiz deyapti. 6-masala, tahorat oluvchi kishi
boshiga mas tortishni o'rniga boshini yuvsa tahorat taratga o'tadimi yo'qmi? Bu masalada ixtilof bor. Ba'zi ulamolar joiz deyishgan. Mabodo boshiga mas tortishni o'rniga boshini yuvadigan bo'lsa kifoya qiladi. Nimaga deyilsa, chunki maqsad sochga suvni yetishi. Shariatimiz tahorat qilinadigan a'zolarni yuvishga buyurdi. Mashaqqat bo'lmaganligi uchun boshni esa yuvishga buyurmadi. Chunki boshni har tahorat olganda yuvadigan bo'lsangiz bu mashaqqat. Shuning uchun shariatimiz faqatgina mas tortib qo'ya qolishlikni o'zi bilan kifoyalandi. Endi kimdir shu mas tortmasdan yuvaman desa, sochga yoki boshga suv yetish ziyodasi bilan bo'lyapti. Demak, hisobga o'taveradi degan olimlar ham bor. Ba'zi olimlar bo'lsa, agar mas tortish o'rniga boshini yuvadigan bo'lsa, mas tortishga o'tadi qachon? Hech bo'lmasa qo'lini yurgizib qo'ysin dedi. Ammo qo'lini yurgizmasa, Alloh subhanahu va taolo buyurgan mas tortish topilmayapti dedi. Shuning uchun ehtiyot bobidan nima qilish kerak? Hech bo'lmasa qo'lini yurgizib qo'yish kerak bo'ladi. Tushunarlimi? Kashaful qina kitobida Buhuti rahimahulloh aytadilarki, "Va yujzi'u ghasluhu ma'al karaha badalan an mashihi." Boshiga mas tortish o'rniga boshini yuvadigan bo'lsa, shuni o'zi kifoya, lekin bu makruh deyapti. Bu ham qachon? In amarra yadahu, agar qo'lini boshini yuvgandan keyin qo'li bilan yurgizsa, qo'lini boshiga yurgizsa, fa illam yumirra yadahu lam yujzihu, ammo qo'lini yurgizmaydigan bo'lsa, u mas tortgan bo'lmaydi deyapti. Shuncha ixtilofdan chiqish uchun nima qilish kerak? Boshini yuvmasdan mas tortgan afzal, mabodo yuvadigan bo'lsa hech bo'lmasa qo'li bilan yurgizib qo'ysin deymiz. Bu qachon tasavvur qilinadi boshini yuvish? Masalan deylik, suvga sho'ng'ishdan oldin tahoratni niyat qilib sho'ng'isangiz, tahorat tahoratga o'tadimi yo'qmi? Qarang, agar tartib shart emas desak va boshni yuvish mas tortishni o'rniga o'tadi desak, unda tahorat niyatida suvga sho'ng'ishingiz bilan bo'ldi, hamma a'zolaringizga suv yetgan bo'ladi, demak tahoratni olgan bo'lasiz deyishadi. Lekin durustrog'i, tahoratda tartib shart. Yuzni birinchi yuvib, keyin ikki qo'l, keyin boshga mas tortib, keyin oyoq yuvish, mana bu tartibda bo'lishi, bu farz keladi inshaalloh keyingi darsimizda. Farz bo'ladigan bo'lsa, shunchaki niyat qilib sho'ng'ishni o'zi bilan nima bo'lmaydi? Tahorat olgan bo'lmaysiz. Qachon tahorat olgan bo'lasiz? Tahorat niyatida nechta a'zoni yuvish farz bo'lsa, shuncha marta suvga kirib chiqishingiz kerak deydi. Masalan, yuzingizni yuvish niyatida suvga tashlaysiz o'zingizni. Bu birinchi a'zo yuvilgan bo'ladi. Keyin suvdan yana bir chiqasizda, qo'lingizni yuvish niyatida yana bir kirib chiqasiz deydi. Ha? Keyin boshingizni yuvish niyatida yana bir kirib chiqasiz suvga. Suvdan chiqib tushish shart emas, lekin suvni o'zida bo'lsa ham. Keyin oyog'ingizni yuvish niyatida yana bir kirib chiqasiz deydi. Shunda tahorat tahoratga o'tadi va boshingizga mas tortish niyatida suvga sho'ng'igan paytingizda nima qilasiz? Hech bo'lmasa mana bu so'zga ko'ra qo'lingizni yurgizib qo'yishingiz kerak boshingizga. Yuvishni o'zi kifoya qilmaydi deydigan bo'lsa, hech bo'lmasa qo'lingizni orqasidan keyin yurgiz, boshingizga yurgizishingiz kerak bo'ladi, mas tortib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Tushunarlimi? Ammo oqar suvda bo'lsangiz deyishgan, suvga kirib chiqish shart emas, balki turgan joyingizda birinchi kelayotgan oqim deydi, yuzingizga niyat qilasiz. Ya'ni ozgina tursangiz, keyin kelayotgan oqim qo'lingizni farzini yuvishga niyat qilasiz deyishadi. Ozgina muddat tursangiz, 4 marta bo'lsa ham oqim kelib o'tadigan bo'lsa, to'rtta azon niyat qilsa shuni o'zi kifoya deyishadi. Tushunarlimi? 7-chi masala. Ulamolar aytishadiki, sun'iy sochga mas tortish hisobga o'tmaydi. Parikning ustidan mas tortiladigan bo'lsa, bu hisobga o'tmaydi. Albatta nima qilish kerak bo'ladi? Boshni o'ziga mas tortish kerak bo'ladi. Ha, boshni o'ziga mas tortish kerak bo'ladi. Aslo parik kiyish o'zi harom. Uzursiz bo'ladigan bo'lsa, bu shariatimizda harom. Lekin mabodo kiygan bo'lsa, shu parikni nima ostidan mas tortish kerak bo'ladi. Lekin soch ektirgan bo'lsa-chi? Soch ektirgan bo'lsa, ulamolar aytishadiki, agar soch tabiiy soch bo'lsa, ektirgan bo'lsa bo'ldi, o'sha sochni ustidan nima qilinaveradi? Tortaveradi. Ammo tabiiy soch bo'lmasa, sochga o'xshagan narsa ektirgan bo'lsa, unda iloji boricha ostiga nima qiladi? Suv yetkazishga harakat qiladi mas tortganda. 8-chi masala. Sochning bosh qismidan pastga qarab o'sgan qismiga mas tortish vojib emas. Masalan, ko'proq bu ayollarda uchraydi yoki erkaklar ham sochini o'stirgan bo'lsa, odatda soch chiqadigan boshni qismidan pastga qarab o'sib turgan qismi
Ba'zi ayollarning sochi masalan beliga tushib turadi. Hammasiga mos tortish kerakmi? Ulamolar aytishadiki, yo'q, shart emas. Shu soch o'sadigan qismiga, boshni oxirigacha mos tortsa bo'ldi. U yog'i endi pastga qarab o'sib tushgan qismiga mos tortish vojib emas deyishgan. Buhuti rahimahulloh Kashaful Qina kitobida aytadi: "Va la yajibu mashu ma nazala anir ra'si min ash-sha'r." Boshning past qismidagi sochga mos tortish vojib emas. "Va la yujzi mashuhu anir ra'si." Mabodo boshiga mos tortmasdan faqatgina o'sha boshdan pastga qarab o'sgan qismiga mos tortadigan bo'lsa, hatto mos tortgan ham bo'lmaydi bu. Farzni ado qilgan bo'lmaydi. 9-chi masala. Ayol kishilar sochini o'rib olgan bo'lsa, shu o'rib olgan sochlarini albatta yechish shartmi? Yo'q, shart emas deyishadi. O'rilgan sochni yechish shart emas, balki sochini o'rilgan sochni ustidan nima qiladi? Qo'lini ho'llab yurgizib qo'ysa, mos tortib qo'ysa, shuni o'zi kifoya deyishgan. Xalil rahimahulloh Maliki mazhab ulamolaridan aytadiki, "Va la yanqudu zafarahu rajulun aw imra'atun." Xoh erkak kishi bo'lsin, sochini o'stirib o'rib olgan bo'lsa, xoh ayol bo'lsin, o'rilgan sochini yechmaydi tahoratda, deyapti. 10-chi masala. Ayol kishi boshiga qanday mas tortadi? Ayol kishining boshiga mas tortish sifati. Xo'p, ayol kishilarni sochi odatda uzun bo'ladi. Biz yuqorida aytib o'tdik, erkak kishilar qanday mas tortadi dedik. Qo'llarini boshini avvaliga qo'yib, oxirigacha olib boradi, boshini oxirigacha, keyin qaytadan oldinga olib keladi dedik. Lekin sochi uzun ayollar boshini oldi tarafdan orqaga olib borishi mumkin, olib kelaman desa, sochi to'zib ketishi mumkin. Ular nima qiladi? Ulamolar aytishadiki, ayol kishi agar sochi kalta bo'lsa, xuddi erkak kishi mas tortgandek tortaveradi. Mabodo sochi uzun bo'ladigan bo'lsa va sochini to'zib ketishini istamasa, unda nima qiladi deyishgan, sochini faqatgina soch o'sgan tarafga qarab, boshini har bir qismini soch o'sgan tarafiga qarab mas tortadi deyishgan. Masalan, boshini yuqorisiga qo'lini qo'yib turib, oldi tarafga qarab mas tortadi, keyin qaytadan qo'lini yana boshini yuqori qismiga qo'yib turib, orqa qismini o'sha pastga qarab nima qiladi? Mas tortadi. Shuni o'zi kifoya. Tushunarlimi? Ibn Qudama rahimahulloh Mug'ni kitobida aytadi: "Su'ila Ahmad kayfa tamsahul mar'a?" Imom Ahmaddan so'rashgan ekan, ayol kishi boshiga qanday mas tortadi? Faqol aytgan ekanlarki, "Hakada." Mana quyidagidek mas tortadi deb. "Va vada'a yadahu ala wasati ra'sihi." Qo'llarini boshini yuqori qismiga qo'ygan ekanlar Imom Ahmad. "Thumma jarraha ila muqaddamihi." Keyin oldiga qarab yurgizdilar. Keyin yana qo'llarini summa rafa'aha fa wada'aha haythu minhu bada'a. Qo'llarini ko'tarib yana mas tortgan joyga, ya'ni boshini yuqori qismiga qaytadan qo'yganlar, summa jarraha ila mu'akhkharihi, keyin orqa qismiga qarab qo'llarini yurgizdilar. Va kayfa masaha ba'da isti'abi qadri al-wajib ajza'ahu. Muhimi vojib bo'lgan, farz bo'lgan miqdorni nima qilish, miqdorga mas tortish, qaysi yo'l bilan bo'lmasin. Bunga hatto hadisda ham dalil kelgan. Imom Ahmad va Abu Dovud rivoyat qilgan Rubayy bint Muawiz ibn Afro radhiyallohu anhu rivoyat qiladi: "Anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tawadda indaha." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu ayolning huzurida tahorat oladi. "Fa masaha ar-ra'sa kullahu." Boshining hammasiga mas tortadi deb rivoyat qilyaptilar. "Min qarni ash-sha'ri." Min qarni ash-sha'ri, ya'ni boshini ustki qismidan boshladilar. "Kulla nahiyatin li musabbi ash-sha'ri." Har bir tarafni o'sha soch o'sgan tarafga qarab mas tortdilar. La yuharriku sha'ru an hay'atihi. Sochini o'zini hay'atidan o'zgartirmasdan mas tortdilar deb keladi. Shayx Alboniy rahmalloh bu hadisni sahih degan. Xo'p, agar ayol kishining sochida ziynat uchun qo'yilgan narsalar bo'lsa, ba'zi bir latta puttalar bo'lsa yoki bo'lmasa zakolka, shunga o'xshagan narsalar qo'yib olgan bo'lsa, sochida ko'p bo'lsa, ziynat uchun bir narsa nimalarda sochiga qo'ygan bo'lsa, shularni ustidan bo'lsa ham mas tortish joizmi? Albatta, shularni olish kerak bo'ladimi? Baji rahimahulloh Muntaqo kitobida aytadilar: "Ida kassaratil mar'atu sha'raha bi sufin aw sha'rin lam yajuz an tamsaha alayhi." Agar ayol kishi sochiga jun yoki bo'lmasa boshqa bir soch ulagan bo'lsa va bu ko'p bo'ladigan bo'lsa, deyapti, lam yajuz an tamsaha alayhi, bu shu holatda sochiga mas tortish joiz emas. Nimaga desa, li annahu la yasilu al ma ila sha'riha min ajlihi, chunki shu narsa sababli sochiga suv yetmaydi, suv yetib bormaydi.
وإن وصل فإنما يصل إلى بعضه ما بعض صوتك سوء يتسيان بعض سجيت هذا وهذا مبني على وجوب الاستيعاب ديبت إن بو كم نما أصحابك كرة باشني هم مسجد طولق مصدر شكري ديگن مصحابك كرة بزايتك مالكي مصحاب علمالار حنبلي مصحاب علمالار باشني هم مسجد طولق مصدر شكري ديدك ديمك كب بولا ديگن بسا البتا نما خلش كري يشب كي مصدر شكري بولاد إن بو صوت اسكن قسم ده بسا أما صوتنا bosh qismidan pastga qarab o'sgan qismida bo'lsa aslo unga mas tortish vojib emas dedik uni yechish ham vojib bo'lmaydi tushunarlimi xo'p boshga mas tortish masalalarini mana shu 10 ta masala bilan tugatamiz unga taalluqli yana 2 ta masala qoldi buni keyingi darslarimizda aytib o'tamiz boshga mas tortishga taalluqli 2 ta masala qoldi buni biri bo'yinga mas tortish boshga mas tortgan paytda bo'yinga mas tortiladimi durustrog'i bo'yinga mas tortilmaydi bu haqida kelgan hadislar zaif inshaalloh keyingi darslarimizda bu masalaga yana batafsilroq to'xtaymiz ikkinchi masala quloqga mas tortish ham vojibmi yoki yo'qmi quloqga mas tortiladi xilof bor vojib yoki sunnatligida aksar ulamolar sunnat deydi shuning uchun buni tavratni sunnatlarida zikr qilamiz bu masalani shu bilan darsimizga yakun yasaymiz subhanakallohumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk Usmon radhiyallohu anhu tahorat olishni nafaqat so'zni o'ziga cheklanib bayon qilib qo'ya qoldilar, balki idish olib kelishni talab qilib, odamlarni oldida fe'li ravishda tahoratni qanday qilinishini ko'rsatib berdilar. Shuni ham o'tirib o'rganishga muhtojmizmi? Odamlar oyga chiqyapti-yu, hali ham tahoratda o'tiribmizmi? deydiganlar bor. Tahorat bu islomdagi eng buyuk bo'lgan rukun, ibodat, namozga taalluqli bo'lgan, namozning eng asosiy shartlaridan bo'lgan bir ibodat. Odamlar nima desa desin, lekin mu'min kishi o'sha tahoratini o'rganish bilan, namozni o'rganish bilan faxrlanadi. Oh,